Anlayotqanыңlar Muhammed Aleyhisselam'ның tercüme hali namlıq əsər. 15. bab Tavratdagi bisharat. Allah Teala Musa Aleyhisselam'a şu zamandaki xalqning ahvoliga uygun keladigan qonun bayon qilingan Tavratni nazil qilgan edi. Tavratda Allah evetmekçi bo'lgan nurg'un payg'ambarlar bayon qilingan. Tavratda ulug' payg'ambarimizdan bisharat berilib, Musa Aleyhisselam'a qarata mundaq deyilgan. Bu payg'ambarlar arasından sana o'xshash bir payg'ambar avataman. Kalamımni onun ağzıga salaman. O öz ümmetiga men buyurgan hamma narsani so'zlab beradi. Mening nomimdan so'zlagan so'zlariga quloq salmagan odamdan intiqom olaman. Manga takabburlik qilishga jur'at qiladigan, men buyurmagan narsalarni mening nomimdan yoki boshqa ilohlar nomidan so'zlaydigan payg'ambarlar o'limga mahkum. Rost payg'ambar bilan yolg'on payg'ambarning farqini mundaq belgi bilan ayirib olsang bo'ladi. Payg'ambarlik davosi qilgan odamning mening nomimdan aytganlari amalga oshmasa, undaq kishi o'zini ulug'lamoqchi bo'lgan yolg'onchidir. Shunga uningdan qo'rqmaysan. Yahudilar bu bisharatni Musa Aleyhisselam'ның o'rinbosari bo'lg'usi Yusha ibn Nun haqida aytilgan bisharat deyishdi. Vaholanki İsa Aleyhisselam'ның vaqtida Yahudilar uningdan boshqa bir payg'ambarning kelishini kutadi. Şunu ular yuyungan Yahyaga adam evetken. Bu adamlar Yahya'dan sen İlya mı dep sorganda Yahya yak degen. Sen İsa mı dep sorganda Yahya yak degen. Sen peygamber mi dep sorganda Yahya yak degen. Ular Yahyaga sen İlya bolmasan, İsa mı bolmasan, peygamber mi bolmasan, nemişki yuyundun degen. Bu şunu gösterdi ki Tavrat'ta İlya hakkında, İsa hakkında ve İsa'nın zamanıgacha tehi meydanga kelmegen peygamber hakkında bisharat berilgen. Tavrat'ta peygamberimiz Musa'ga o'xshaydi deb tasvirlangan. Tavratning 5. parasining oxirida Bani Isroilda Musa'ga o'xshash payg'ambar kelgani yo'q deb bayon qilingan. Bu bisharatda yana Allohga tuhmat qilgan payg'ambar o'ldiriladi deyilgan. Bu Qur'oni Karimdagi mono so'zga o'xshaydi. Agar u, ya'ni Muhammad bizning nomimizdan yolg'onni to'qiydigan bo'lsa, albatta uni qudratimiz bilan jazolaydik. Ondan uning jon tomirini kesib tashlaydik. Sura Haqqa 44, 45, 46 oyatlar. Payg'ambar Aleyhisselam mushrik ve Yahudiyalardan iborat ashaddiy dushmanlarining orasida 23 yil turib, ularni islom diniga da'vat qildi. Shundaq ahvolda Allah uni bu dushmanlarning suiqasdlaridan saqladi. Allah payg'ambarimizning ko'nglini xotirjam qilish uchun Qur'oni Karimda men seni kishilarning ziyonkashligidan saqlayman degan. Sura Maida 67 oyatning bir qismi. Allah Teala hammaga qodir turug'liq, uningga tuhmat chaplagan odamning jazosini bermasmidi? Vaholanki Allah Qur'onda mundaq degan. Müşrikler Muhammed Allah'ın namıda yalğanını to'qidi demdi. Eğer Allah xalasa senin qalbingni pechetlab etgan bo'ladi. Allah batılını yo'q qiladi. O'zining so'zlari orqali haqni dalillaydi. Allah haqiqatan dillardagi sirlarni bilib turg'uchidir. Sura Shura 24 oyat. Shuningdek bu bisharat payg'ambarimizning kelajakda yuz beradigan ishlar to'g'riliq oldin bergan xabarlaridan bizni vaqiflantiradi. Payg'ambar Aleyhisselam nurg'un narsalar to'g'riliq oldin xabar bergan. Payg'ambar Aleyhisselam qanday xabar bergan bo'lsa, amalda shundoq bo'lgan. Bu xabarlarning ichida farz, taxminlar bilan aytish mumkin bo'lmaydigan qat'iy xabarlarmi bor. Masalan, Rumliqlar Eronliklar tarafidan qattiq mag'lubiyatga uchrab, hatto mamlakatining poytaxti Konstantin qo'ldan ketay deb qolganda, Rumliqlarning kelajakda g'alaba qiladiganligi to'g'risidagi xabar ana shular jumlasidandir. Bu xabarda Rumliqlar qo'lidan ketgan yerlarini bir qancha yildan keyin qaytarib oladi deyilgan. Bu xabar faqat Alloh tarafidan berilgan. Shunga bu xabarni ba'zi Quraysh mushriklari g'alat sanab, Abu Bakr Siddiq bilan mol tikishib bog'lashgan. Keyincha bog'lashish qamarining bir xil shakli sanalib, man'iy qilingan. Allohning mazkur xabari ishga eshib, Rumliqlar g'alaba qilgan. Shuning bilan Abu Bakr Siddiq qutib olgan. Bunda xabarlar ko'p. Bu yerda azroq to'xtaldik.
Allah xolasa kitobning oxirida tafsiliy to'xtalib o'tamiz. Qazi Iyazning Shifo nomli kitobida rivoyat qilinishicha, Ato ibn Yassar Abdullah ibn Amr ibn Asdan Rasulullohning sifatlari to'g'riliq so'raganda Abdullah mundaq degan: Allah bilan qasamki, payg'ambarimizning Qur'oni Karimdagi ba'zi sifatlari Tavratda bayon qilinib mundaq deyilgan: Ey payg'ambar, seni guvohchi, bishoratchi, ogohlantiruvchi va savodsizlarga qo'rg'on qilib avatdim. Sen mening bandam va elchim. Men seni Allohga tavakkul qiluvchi deb atadim. Sen qo'pol, to'ng emassan. Bozorlarda so'ran salmaysan. Sana yomonlik qilganlarga yomonlik qilmay, keng qo'rsoqlik qilasan, kechirasan. Ozg'an xalq la ilaha illalloh, bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q deb iymon etish bilan ularning haqiqatni ko'rmas ko'zlari, anglamas quloqlari, tushunmas dillari ochilgandan keyin ondan Alloh seni qabzroq qiladi. Mansibidan ayrilib qilishdan qo'rqmay islom dinini qabul qilgan Yahudilarning raisi Abdullah ibn Salam radhiyallohu anhuning og'zidan va Kabul ahbarning og'zidan shundoq so'zlar rivoyat qilinadi. Yana bir rivoyatda aytilishicha, Tavratda payg'ambar alayhissalom mundaq sifatlangan: Bozorlarda varang-chorang qilmaydi, eski so'zlarni qilmaydi. Uni yaxshi ishlarga muvaffaq qilaman, go'zal axloqli qilaman. Men tamkinlikni uning libosi, yaxshilikni uning belgisi, taqvodorlikni uning vijdoni, so'zini hikmat qilaman. Rostlik, vafodorlik tabiatiga singan bo'ladi. Keng qo'rsoqlik, mehribonlik xulqiga aylangan bo'ladi. Hamma holatda haqqoniy. Haqiqat uning shariati, hidoyat uning imomi, islom uning dini bo'ladi. Uning ismini Ahmad deb atayman. Gumrohlikdan hidoyatga chiqaraman. Ahmad orqali qarma-qarshi dillarni, chechalang'u havaslarni, turli millatlarni birlashtiraman. Uning ummatini insonlar orasidagi eng yaxshi ummat qilaman. Rastchil, ishonchlik payg'ambar alayhissalomning aytishicha, Alloh taolo uni Tavratda mundaq sifatlagan: Mening tanlangan bandam Ahmad Makkada tug'iladi, Madinaga hijrat qiladi. Uning ummati har qanday ahvolda menga shukr qilguvchilardan bo'ladi. 16-bob Injildagi bishorat. İsa alayhissalom Injilda o'z xalqiga Farqilat degan ismdan bishorat berdi. Farqilatning ma'nosi Muhammad yoki Ahmadga yaqin. Buni Allohning mono so'zi tasdiqlaydi. O'z vaqtida Maryamning o'g'li Isa: "Ey Isroil avlodi, men haqiqatan Alloh sizlarga avatgan, mendan burun kelgan Tavratning haqligini isbotlaydigan, mendan keyin keladigan Ahmad ismli payg'ambar bilan xo'sh xabar beradigan payg'ambarman" degan edi. Sura Saf 6-oyatning bir qismi. Mazkur farqilatni Isa alayhissalom bizning payg'ambarimizga uyg'un keladigan sifatlar bilan sifatlab mundaq degan: Farqilat bo'lsa, insonlarni qilgan xatoliklar uchun ayblaydi. Ularga barliq haqiqatni o'rgatadi. Chunki u o'zi xohlagancha so'zlamaydi, balki Allohdan anglaganini so'zlaydi. Qur'on Karimda yuqorqi mazmun bayon qilinib, u o'z xohishi bo'yicha so'zlamaydi. Faqat o'ziga nozil qilingan vahiyni so'zlaydi deyilgan. Sura Najm 3-4-oyatlar. Jaholat pardalari ostida qilib, texi yaqinqi chaqlarda topilgan Injilning Barnaba nusxasida payg'ambar alayhissalomning ismi ochiq tilg'alangan. 17-bob Rasululloh payg'ambar bo'lishdan ilgari kishilarning bu to'g'ridagi fikrlari. Muhammad alayhissalom payg'ambar bo'lish oldida pop va rahiblarning olib borgan zo'r faoliyatlari hammaga tushunishlik. Yahudilar maydonga kelish oldida turgan payg'ambardan Madina arablariga qarshi yordam tilaydi. Asim ibn Amr ibn Qatadaga o'z qavmining ba'zi kishilari mundaq degan: Allohning rahmati bilan Yahudi donishmandlaridan anglaganlarimiz bizning musulmon bo'lishimizga sabab bo'ldi. Biz Allohga shirik keltiradigan butparast edik. Yahudilar ahli kitob bo'lib, biz bilmaydigan narsalarni biladi.
Ular bilan bizning oramizda hamisha ko'ngilsizliklar bo'lib turadi. Ularni xafa qilib qo'ysak, ular hozirgi kunlarda maydonga keladigan payg'ambarning vaqti yaqinlashib qoldi. Biz payg'ambar bilan bir bo'lib, sizlarni xuddi ot va Iram xalqini o'ltirilgandek o'ltiramiz deyshadi. Bu so'zni ulardan ko'p anglaytdik. Allah payg'ambari Muhammadni avatganda uning islom diniga qilgan da'vatlarini qabul qildik. Yahudilarning qilgan so'zlarini tushunib, ulardan baldur musulmon bo'lishga aldirab iymon etdik. Yahudilar iymon etishdan bosh tortdi. Yahudilarning biz payg'ambar bilan bir bo'lib, sizlarni ot va Iram xalqi o'ltirilgandek o'ltiramiz deyishining sababi shu ediki, Yahudilarning kitobida bu payg'ambar butparastlarni kuch orqali yo'qotdi deyilgan. Ularning dillariga hasadxo'rlik, adolatsizlik o'rnashqachqa, ular iymon etmay, dunyo va oxiratning azobiga qilishlarini o'ylamagan edi. Xristian dinini qabul qilgan Arab Umayya ibn Abi Salid yurtimizda maydonga keladigan payg'ambarning sifatini kitoblarda uchirtiman degan so'zni ko'p qiladi. Ironlik Salman roziyallohu anhu bir kohin bilan suhbatlashganligini, kohinning uningga "Hey Salman, Allah Ahmad ismli bir payg'ambar avatidi. U Tihamat tog'laridan chiqadi. So'g'ini qabul qilish, sadaqani qabul qilmaslik uning alomatlaridan bo'ladi" deganligini hikoya qiladi. Kohinning yuqorqi so'zlari Salmanning musulmon bo'lishiga sabab bo'lgan. Payg'ambar alayhisalom zamindagi podshohlarni islom diniga da'vat qilib maktublar yo'llagan. Uning xristian va yahudiy dillaridan xabari bo'lmagan Kisroga avatgan maktublar haqoratlangan. Habasiston podshohi Najoshi, Misr podshohi Muqawqis, Rum podshohi Qaysar qatorliq xristian podshohlarining hammasi payg'ambarimizning avatgan elchilarini hurmat bilan qabul qilgan. Ularning ichida Najoshiga o'xshash iymon etganlarimi bor. Qaysarga o'xshash chiroyli javob qaytargan, podshohlikqa berilib ketmagan, musulmon bo'lishga oz qolganlarimi bor. Muqawqisga o'xshash madara qilganlarimi bor. Payg'ambar alayhisalomning bu podshohlar qo'rqib ketgidek kuch-quvvati yo'q edi. Ular faqat Isa alayhisalomning o'zidan keyin keladigan bir payg'ambardan bishorat berganligi va payg'ambarimizning sifatlari ularning kitoblarida bayon qilingan sifatlarga uyg'un kelganligini bilganliklari uchunlar. Payg'ambar alayhisalomning avatgan elchilarini yaxshi javoblar bilan qaytarishgan. Payg'ambar alayhisalom kelish sharpisida g'oyibdan anglangan ovozlarning va kohinlar so'zlarining haddi hisobi yo'q. Yuqorqi bayonlardan tashqari bu to'g'rida yana ko'p to'xtalish hajatsiz. Demak, Allohning payg'ambarimizga muyassar qilib bergan ishlari, payg'ambarimizning bizga anglatgan so'zlari uning rostligini, da'vatining to'g'riligini isbotlaydigan kuchli dalildir. Bular keyingi boblarda aniq bayon qilinadi. Chonqur mulohaza qilsang, hidoyat topsan. Alloh seni to'g'ri yo'lga boshlasin. 18-bob Vahiyning boshlanishi. Payg'ambar alayhisalom kamolat yoshi bo'lgan 40 yoshga yetganda Alloh uni butun insonlarni jaholat qorong'uligidan ma'rifat yorug'ligiga chiqarish uchun bishoratchi va ogohlantiruvchi payg'ambar qilib avatdi. Marhum astronom Mahmud Pashaning aniqlashicha, bu vaqa milodiyaning 610-yili 7-oyda bo'lgan. Yana ba'zi manbalarda 8-oyda bo'lgan deyiladi. Vahiy eng dastlabida rost tush bilan boshlandi. Payg'ambar alayhisalomning ko'rgan tushlari tong nuridek ro'shan edi. Chunki Allohning o'z maxluqotlariga qo'llangan odati ularni hamma ishda paydin-pay kamolat darajasiga yetkazish edi. Farishtadan vahiyni tunji qatim qabul qilish insonga to'liq qiyin edi. Payg'ambar alayhisalom bu dunyoning qorong'uligidan yiroqlashib, xalqdan qo'l uzib, Allohga yuzlanish uchun yolg'izlikni yoqtirib qolgan edi. Yolg'izlikda kishining ko'ngli sab bo'ladi. Payg'ambar alayhisalom Hiro g'orida qanchalagan kechalarni o'z yolg'iz holda istiqomat bilan o'tkazdi. Bu istiqomat ba'zida 10 kun va ba'zida undan ko'p davom qilib, birar oyga cho'ziladi. U Buvisi Ibrohim alayhisalomning dini bo'yicha istiqomat qiladi.
istiqomatga chiqqanda oziq olib oladi. Istiqomatdan bo'shaganda Hadichaning yoniga qaytib kelib, ikkinchi qatim chiqish uchun tayyorlanadi. Uning istiqomati Hiro g'orida uningga payg'ambarlik vahiy kelganga qadar mushundoq davom qildi. Kunlarning birida u tog' ustida turganda uning oldida bir shaxs paydo bo'lib, "Ey Muhammad, sana bishorat. Men Jibril. Sen bo'lsang Allohning mushu ummatga avatgan elchisi" dedi. Ondan keyin uningga "O'qi" dedi. Rasululloh "O'qishni bilmayman" dedi. Payg'ambar alayhisalom savodsiz bo'lib, burun o'qishni o'rganmagan edi. Jibril uni tutib qattiq siqdi. Payg'ambar alayhisalom charchidi, holidan ketdi. Jibril uni qo'yib o'tib, "O'qi" dedi. Payg'ambar alayhisalom "O'qishni bilmayman" dedi. Ikkinchi qatim yana qattiq siqib qo'yib o'tib, "O'qi" dedi. Payg'ambar alayhisalom "O'qishni bilmayman" dedi. Üçüncü qatim yana qattiq siqib qo'yib o'tib, "Ey Muhammad, insonni lahdi qondan yaratgan Parvardigoringning ismi bilan o'qig'in. O'qig'in. Parvardigoring insonga qalam bilan yozishni o'rgatgan, bilmagan narsalarni bildirgan eng karamlik zotdir" dedi. Payg'ambar alayhisalom farishta bilan tunji qatim uchish tufaylidan paydo bo'lgan qo'rqinish bilan qaytib keldi. O'zidagi qo'rqinchidan bo'lgan titrakni besish uchun ayoli Hadichaga "Meni yo'gab qo'yinglar" dedi. Hadicha uni qo'rqinchisi besib qo'ysa yo'gab qo'ydi. Payg'ambar alayhisalom Hadichaga ahvolni bayon qilib, "O'zimdan qo'rqib qoldim" dedi. Chunki farishta uni shundoq siqqan ediki, jani chiqib ketgani tas qolgan edi. Payg'ambar alayhisalom Jibril va uning shakli to'g'risida bexabar edi. Hadicha "Undaq emas. Alloh bilan qasamki, Alloh seni hargiz rasvo qilmaydi. Chunki sen xish aqrabolarga sil rahim qilasan, ojiz bechoralarga yordam qilasan, yo'qsizlarning holidan xabar olasan, mehmonlarni yaxshi kutasan, mazlumlarga yordam qilasan. Alloh sana shaytonni va bo'lmag'ur xiyollarni afrida qilmaydi. Shubhisizki, xalqingni hidoyat qilish uchun Alloh seni tanlabdi" dedi. Hadicha o'zining bu fikrini kuchga ega qilish uchun burunqilarning kitoblaridan xabardor o'tgangi payg'ambarlarning ahvolini biladigan kishilarning oldiga borib, uni isbotlamoqchi bo'ldi. Hadicha payg'ambar alayhisalomni o'z tog'asining o'g'li Varaqa ibn Nawfalning oldiga olib keldi. Varaqa jahiliyat davrida xristian diniga kirgan edi. U ibroniy yoziqini biladi. Injildan ibroniy yoziq bilan ko'p narsalarni yozadi. O'zi yashangan, ko'zi amo bo'lib qolgan bu edi. Hadicha Varaqaga "Ey tog'amning o'g'li, qarindishingning o'g'liga quloq sol" dedi. Varaqa "Ey qarindishimning o'g'li, nima bo'lding?" deb Rasulullohdan so'radi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom ko'rganlarini deb berdi. Varaqa uningga "Alloh Musa payg'ambarga tushirgan shariat mushu" dedi. Chunki u Jibrilning Alloh tarafidan payg'ambarlarga avatiladigan elchi ekanligini biladi. Varaqa "Koshki men yosh yigit bo'lsam-chu, sen qavmingning ota-bobolaridan tortib ishinib kelayotgan dinini o'zgartishni talab qilganliging uchun seni ular o'ch ko'rib, dushmanlashib, tug'ilib o'sgan yurtingdan haydab chiqaradi" dedi. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni anglab ajablandi. Chunki u o'zining go'zal axloqliq va rostso'zlik bo'lganligidan qavmining uni yaxshi ko'radiganligini, hatto uni ishonchlik Muhammad deb ataydiganligini biladi. Shunga u "Qavmim meni yurtimdan haydab chiqararmi?" dedi. Varaqa "Payg'ambar bo'lgan odam dushmanlik bo'ladi" dedi. Qur'on Karimda bu mazmun tilga olinib, Alloh taolo mundoq degan: "Kofirlar payg'ambarlariga sizlarni zaminimizdan cho'qim haydab chiqaramiz yoki sizlar cho'qim dinimizga qaytishinglar kerak" dedi. Sura Ibrohim 13-oyatning bir qismi.
Varaqa hürmetlik Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'ның peygamberligiga to'liq ishonganlikdan onunğa sen diniga da'vat qilgan chaqlaringda hayot bo'ladigan bo'lsam sana yaqindan yordam qilatdim dedi ve uzun o'tmay vafot bo'ldi. 19. bab vahiyning uzilib qolish. Vahiy bir mezgil uzilib qoldi. Qanchalik vaqt uzilib qolganligi to'g'risida tarixchilarning fikrlari o'xshash emas. Lekin vahiyning 40 kun uzilib qolganligi haqidagi fikr ishonchliroq. Vahiyni uzib qo'yishdan maqsad Peygamber Aleyhisselam'ni vahiyga sig'indirish edi. Bu ahvol Peygamber Aleyhisselam'a qattiq tuyuldi. Peygamber Aleyhisselam Allah çoğun ne'matini ko'rsatgandan keyin meni tashlab etdimikin deb qo'rqib, hamisha biror tog'ning cho'qqisini ko'rsa, uningdan o'zini tashlab olg'isi keladi. Allah'ның onunğa çoğun ne'matini ko'rsatganligi bo'lsa, Allah'ның o'zi bilan bandalari orasida uni vosita bo'lishga tanlaganligi edi. Onunğa farishta ko'rinib, "Sen Allah'ның haq payg'ambari" deydi. Şunun bilan onun ko'ngli tinjib, o'zini tog' cho'qqisidan tashlash niyatidan yanatdi. Oxiri Allah islom dinining nurini dunyoga oshkoralashni xohlab, Payg'ambar alayhissalomga keladigan vahiyni asliga keltirdi. 20. bab vahiyning asliga kelish. Payg'ambar alayhissalom ketib borganda osmondan uningga bir turlik ovoz anglandi. Qarasa, Hira g'origa kelgan farishta osmon bilan zaminning orasida o'tiribdi. Peygamber Aleyhisselam farishtaning birinchi navbat kelganda qilganlarini eslab, qo'rqib ketib, uyiga qaytib kelib, "Meni yo'gab qo'yinglar" dedi. Allah Peygamber Aleyhisselamga mono oyatlarni nazil qildi. "Ey yo'g'ini olg'uvchi zot, tur, ogohlantir. Ya'ni, agar kishilar noto'g'ri yo'ldan, ota-bobolari cho'qinib kelgan butlarga cho'qinishdan qaytmasa, ularni Allohning azobidan qo'rqit. Rabbingni ulug'la. Yani yalğız Allah'ını la ulug'la. İbadette Allah'a boshqani shirik qilma. Kiyimingni pok tut. Yani Allah'ның huzurida turishga tayyorlanish uchun kiyimingni pok tut. Chunki mu'min odam paskina nopok yurishi loyiq emas. Azobga qoldiradigan ishlardan yiroq bo'l. Yani Allohga itoat qil. Buyruqlarini o'rinla. Ko'p elish niyatida berma. Yani bir kishiga biror sovg'a bersang, uningdan bergan narsangdan ko'proq narsa elishni tama qilma. Bunday qilish mard odamlarning ishi emas. Rabbing uchun chidamliq bo'l. Yani qavmingni islom diniga da'vat qilgan chog'ingda ulardan yetgan aziyatlarga sabr qil. Bu qism mush yerda oxirlashdi. Diqqatinglar keyingi qismda bo'lsin.